أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله خاتم الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli shogirdlarim, hurmatli birodarlarim, hurmatli qizlarim, o'g'il nevaralarim, sizlar uchun va hamma birodarlarimiz uchun Riyozi Solihin degan kitobni mendan talab qilishdiki, shuni tarjima qilib bersangiz. Shuning uchun bu Riyozi Solihin, ya'ni solih insonlarni gulshani, solih insonlarni bog'i, bu kitobni tarjima qilishlikka Allohning yordami bilan inshaalloh boshlaymiz. Riyozi Solihin deb bu kitobni 800 yil bo'ldi. Hamma ulamolar Arabistonda bo'lsin, Hindistonda bo'lsin, Pokistonda, Afg'onistonda hamma madrasalarda o'qilinadi. Bu kitobni misli yo'q. Masalan, boshqa hadislar ko'p, hadis kitoblar. Lekin bu kitob hamma ulamolarga ma'qul bo'lgan, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallamni hadislarini oyatga tatbiq berib, juda ham bir ajoyib boblar bilan qilingan bu kitobni go'yo bir bog'ga kirsangiz, rohat mazza qilib, gullar, mevalar, hamma narsadan rohatlangandek, bu kitobda Allohning oyatlaridan va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni muborak hadislaridan hammalarimiz oziqa olib, iymonimizni baquvvat qilamiz. Bu kitobni yozuvchi Imom Alloma Mujtahid Muhyiddin Abi Zakariya Navaviy rahimahulloh yozganlar. Alloh tabaraka taolo u kishidan rozi bo'lsin. Juda ham bir ajoyib kitob. Shu kitobni birinchi bobi ixlos bobi ekan. Shu ixlos bobidan boshlaymiz bugun. Bismillahirrohmanirrohim. Bobi ixlos, ya'ni inson har bir amalida, har bir niyatida, har bir gapirayotgan gapida, ho maxfiy bo'lsin, ho oshkora bo'lsin, ya'ni Alloh uchun xolis bo'lishligi ixlos deyiladi. Alloh tabaraka taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, A'udhu billahi minash shaytonir rojim. قال الله تعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Bayyina surasini 5-oyati. Alloh tabaraka taolo bandalarini haqiqiy muxlis ibodat qilishlikka, ya'ni yakka yagona o'ziga ibodat qilishlikka buyuradi. Mana shu dini, to'g'ri din shu, ya'ni islom dini shu. Alloh tabaraka taolo hamma bandalarini Odam alayhissalomdan to Xotamgacha ibodat qilishlikka buyurilgan. Lekin yahudiylar Uzayr alayhissalomni Allohning o'g'li deb olishdi. Nasorolar Iso alayhissalomni Allohning o'g'li deb olishdi. Shuning uchun Alloh tabaraka taolo bizni sizlar xolis o'zimga ibodat qiladigan bo'linglar deb Alloh taolo bizga amr qiladi va namoz o'qishlikka va zakot berishlikka. Mana shu haqiqiy din, ya'ni dini islom. Dini islom Odam alayhissalomdan to payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va alihi va sallamgacha islom dini bo'lgan, xolos. Boshqa dinlar bo'lmagan. Nimaga? Alloh taolo o'zi aytadi. Inna dina indallohil islom. Allohning nazdidagi din islom dini bu. Shuning uchun muxlis, xolis, masalan, Allohni yagona deb ibodat qilishligimizga Alloh buyurgan, namoz o'qishligimizga buyurgan, zakot va hokazo boshqa amrlar ham bor. Asosiy bizni bobimiz ixlos bo'lganligi uchun shu yerda Alloh tabaraka taolo illa liya'budulloha muxlisina dedi. Ya'ni xolis Alloh uchun ibodat qilinglar degan amrni Alloh tabaraka taolo bizga aytdi. Va duum 2-oyatda Allah tebareke taala bu ayette Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan yenalallaha luhumuha ve la dima'uha velakin yenaluhu takva minkum.
Bu Sura-i Haj 37-oyat. Sizlarni qilayotgan qurbonliklaringdan shu tuya so'yasizlarmi, mol so'yasizlarmi, qo'y so'yasizlarmi? Bulardan Alloh taboraka taologa na go'shi yetib boradi, na qoni. Hech qaysinisi yetmaydi. Valakin yanaluhu taqvo. Lekin siz bilan bizni taqvoyimiz, ixlosimiz, sidqimiz Alloh taologa niyatimizni yaxshi bo'lishligi Alloh taolo uchun u muhimdir. Yana keyingi oyatda yana Alloh taolo vastaizu billah Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tuduhu ya'lamuhulloh. Alloh tabaraka taolo bu Sura-i Oli Imron 29-oyatda marhamat qilib aytadiki, ayting ey Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va alihi va sallam, in tukhfu, agar sizlar maxfiy qiladigan bo'lsalaring, sirri asrorlaringni qalblaringda agar maxfiy qilsalaring ham, av tubduhu, yo oshkora qiladigan bo'lsalaring ham, ya'lamuhulloh, Alloh tabaraka taolo uni biladi. Ya'ni sizlarni oshkora, maxfiy hamma holatlaringni Alloh tabaraka taolo bilgandan keyin har bir ishlaringda ixlos bilan, yaxshi niyat bilan qilishliklarini Alloh taolo siz bilan bizdan so'raydi. Shuning uchun biz har bir ishimizda, qilayotgan amallarimizda, gapirayotgan gaplarimizda Alloh ko'rib turibdi degan ixlos bilan, yaxshi niyat bilan qilishligimiz juda ham zarurdir. Alloh tabaraka taolo shu kitobni mana boshladik. Alloh tabaraka taolo hammamizga shu kitobdagi hadislardan, oyatlardan manfaatdor bo'lishligimizni Alloh nasib qilsin. Bu birinchi darsimiz edi. Inshaalloh yana keyingi darslarda ko'rishguncha hammalaringga Allohni panohiga hammalaringni topshiraman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.